Farg'onada prokuratura xodimi burun operatsiyasi vaqtida vafot etdi. 33 yoshli xodim xususiy klinikada burun operatsiyasi uchun soppa-sog' kirgan va o'lik holda chiqqan. Marhumning yaqinlarining aytishiga qaraganda bemor vafot etgach, shifokorlar voqea joyidan qochib ketgan. Oxirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda bunaqangi voqealar ko'plab bo'layotganligini guvohi bo'lyapmiz. Xususiy klinikalarda nima uchun bunaqa bo'lyapti? Shaxsiy fikringizni kommentariyada yozib keting. Meni fikrimcha, bu vrach va doktorlarni tajribasizligi hamda savodsizligidan darak beradi. Bunaqa klinikalarni yopish kerak. Burun operatsiyasidan maqsad o'zi aslida nima? Bundan maqsad soqa qilishmi yoki haqiqatan ham odamlarning sog'ligini tiklashmi?